Yo, salom do'stlar. Sizlar bilan men Lucifer va bugungi video va bu mening birinchi pak videoyim. Agar tayyor bo'lsangiz, videoni boshlaymiz do'stlar. Videoni boshladik. Ha, bu videoni Kim qo'shildi? Boshlamoqchi eding. Kim qo'shildi? Javob ber. Orqangda turibman. Nayno, San Nayno. qachon kelding? Ertalab keluvdi. Mayli, sansiz video zerikarli video. Boshla. Yo, do'stlar, va nihoyat biz respawndamiz. Asliqlarni olamiz. E, Kinobek aka, smet. Smetga qo'ymading. Olib. Buncha aslaha o'zi menga nima kerak? Ketdik. Protection. Xo'p, sandiqdan narsalarni ham olaylik. Xo'p, Super qahramonni kiyimlarini olaylik. Men aytgandek, ana bu narsalarni ham olamiz. Kamon. Lekin unga o'q yo'q, ajoyib. O'shanda qudratli kelsa boradi. O'shanda sen. Xo'p, Bo'ldimi? Точка ga bosib qo'yamiz-da, ustini o'rab qo'yamiz. Buni bezivastib qo'yibdilar. Hozir yonimga noob kelsa, hayron qolmanglar do'stlar. U o'zicha bir marta qandaydir mod bilan yoki kreativda ajdarni o'ldirib olib, Modsiz. Tushundingmi? Sen video davomida gapirmasliging kerak o'zi. Pisi o'tir. Ishonma. Ishonma. Narsalarni oldik. Kerakli narsalarni olamiz yana boshqa. Endi men gapirishni unutyapman. Kelyapti yana bitta noob. O'shani o'ldirish kerak-da. Orqaga. Oo, bulutlar ostida. Ish qilib yiqilib ketmaymanmi? Yo'q. Uy, quraman. Yomon qilaman lekin. Oh, tekka yo'q keldi u deymanda. Oh, tekin yo'q keldi. Yana bitta keldimi? Ketdik. Ha, qiyoqqa otyapsan? Yo, nuqta chagida qurish qiyin ekan. Yomon qilaman yetarli. Shunaqami hali? Sen hozir menga hujum qilyapsan. Yo, sen kimga hujum qilyapsan? Qilyapsanmi? Yo'q. Yo, pastga. Ot qo'ydi. Yomon qilaman deysan. PvPga tayyorlanib jo'ra. To'xta. Yes. Ana endi unga bosib qo'yaylik, bo'lmasa dabdalchatda. Yotoqqa bosdingmi? Aniqmi? Senga o'xshagan bo'lmasin. Voy, 27 tushadi. Ha, men qiyshiq qo'lman. Nuqtachaligida o'ynash men uchun yomon qilaman. Ye, shu yoqdan turib mo'ljalladim. Salom jigar. Yo, bala. Yiqilish sen uchun, men uchun emas. La'nati! Hop. O, yotoq himoyalanmagan ekan. Jo'rajon, spam ham ba'zan foydalik. Nima bo'ldi? O'ldik. Yo, bilet, sen manikiga kelding. Xo'p, yo, barim. Kelma lekin bacha. Yana o spawnda paydo bo'laman. Yana spawnda paydo bo'ldim. Ajoyib. Hujum boshlading. Sen boshlading, a? Yomon qilaman o'sang hozir. Kamonimga ham. Tush ketsadik. Sen omading kelib qoldi. Ajoyib. 2-1. To'g'ri, kelasan, kelasan. Yagona olmadik. Qanday 2-1. Bir ya'ni. Ha, barobar. Lekin bu safar rostdan ham yotog'iga sindirdim. Yana qaytib hujum qilamiz. Bilib qo'y, jo'ra. 4. Ay. 2 bo'lyapti. Sen o'zi yarmini olgan ekansan-ku. Joyingga borasan, yo'q, uyga kirasan. Shu yerda kutib o'tiraman. Yo'q, qanaqasi? Nohaqlik bu. Haqqoniy bel, haqqoniy. To'xta. Ha? Men hokimiyatga yurishmayman. Sekin bo'libdi kuchug'ish. Qandan olsam. Video tushidilar desam, juda sekin bo'libdi-ku. Kiloga yetishvergadi. Necha bo'ldi? Soat nima? Nima? Chiqsam ham qo'l ostida qolaman. Chiqib oldi. Shoshmagan. Birdan qilsam zarur bo'lgani uchun. Hop, ana. Qara buni. Ha. Nimani, nima qilib ketaman to'g'rini? Vaqtda yutaylik demoqchiman-da. Yur boyagi joyga. Endi tarozi jonni shunasini yaxshida. Oxirida kanaling reklama qilaman holi. Xo'p, boshlangan ekan-ku allaqachon. Beraka bu safar men himoyani kuchaytiraman. Qala quraman qala. Bayroqni ko'ryapsanmi? Lutsifer Siylani bayrog'ida. Lutsifer Novdi bayrog'ini ko'rsataman. To'g'ri yo'q, to'g'ri. Ballov ham qilolmaysan. Bugungi videoda sani omading kelmaydi, jo'rajon. Sani omading kelsa toshga. Janga onasini emsin. Bu yoqqa kel va men seni kutib olaman. Oh. Oh. Ibi. Darrov shuni. Obbo. Yomon qilaman agar yana yotoqni sindirsang. Shuni bilib qo'y. Nechta qo'l Beraka. Yo'q, böyle. Ana uyqu olishim kerak. Yo'q, jon, hozir man tan olaman. Bir daqiqa. Yo'q, блядь, qanday ularadi? Ha. Yo baba biroz. Yo'q. Nima nobriging esiga tushib qoldimi? Obbo, yana nimalar keldi. To'xtab tur. Qo'l. Qanday o'zi nadikroq? Yo, tekin yo'qlar. Bitta kamonni olib olaman. Yo'q, блядь. Bu safar yotoqni sindirish ancha qiyin bo'ladi. Yo'q. Yo'q. Borib qolish. Yo'q, uyqum tugadi. Desa ishonmanglar, odam bizni lo'q deb yo'q, sal qolmasa yiqilib ketardi. O'zimni ehtiyot qilishim kerak. Hayır. Muhimi tezlashish kerak. Uyga yana shu spamda paydo bo'ldim. To'xta. Qoluding. Endi faqat o'lsam qo'lyam hisoblanaman, Jo'rajon. Yo, mayo. Baribir san yotog'ingga urma. Yetdim. Yo'q, ana endi o'lsam faqat qo'lyam hisoblanaman. Menda qilishdan boshqa hech narsa qolmabdi. Yo'q. Yo'q, sehrlangan oltin olmayam, yo'q. Yo, manda hamma narsa bor. Qilicham, oltin olmayam, balovatam. Endi himoya sifatida bloklarni olishni tavsiya qilaman. Jo'ra, o'ldim man. Nahotki youtuberning o'zi ham qolishi mumkinmi, Jo'ra? Ajoyib. Ajoyib. Muhimi tezlashish. Uni Jo'ra. yotog'i yo'q, deyman, man yetdim. Ura, yetdim. Ya'ni yo'q, hammasi ishlik ketibdi bazasida. O'zi sehr. San yotog'ing qandu? Ha? Yo'q, to'g'ri, yo'q, o'lib o'lyapman. O'ldi. O. Bizni bo'ltirishni iloji bormi? Do'stlar, ko'rib turganingizdek, bugungi videoda Minecraft, buni aytishni istamagandim, g'alaba qozondi. 3-2 hisobida. Mayli, yutgani uchun unga tekinga o'qiyapti. Xullas, tupurib qo'ydim o'sha yoqqa. Do'stlar, g'alaba sifatida unga tekinga kanalni reklama qildim. Chunki u mening do'stim. Xullas, video.